ma men mana shu yerdan o'tyap turib farg'ona kanalidan o'tyap turib обязательно to'xtab o'tamanolyapsizmi <Sessquinites> assalomu alaykum hurmatli obunachilar sog'misizlar salomatmisizlar mana bugun biz zuhraxon kecha kechasi kelgan zuhraxonb kelib oldizmi deb xaboro xabar olib o'zi ko'zimiz bilan ko'raylik deb ketyapmiz endi katta blogerlar endi hammasi final qiladi endi biz uchun ham shu final chunki shu bemorni bолniцaga jo'natdik qo'ldan kelgancha sizlarni yordaminglar bilan yaxshi insonlarni yordamlari bilan jo'natdik uh, ehson qildilariz duo qildilariz boringlarga shukur rahmat hammalaringga mana shu aytishadi ehsonni mukofoti ehsondir deydi birni bersa xudoyim o'nni beradi xudo xohlasa xudo xohlasa ularga hozir ketyap turib menda bitta odat borda shu farg'ona obбlastga kelib qolsam shu farg'ona kanalini oldidan o'tyap tursam обязательно bir 2 minutga to'xtayman chunki shu farg'ona kanalini biz opa oqalarimiz kovlaganda masi agar yolg'on bo'lmasam bilmadim qirq kundami to'ylanganda bu qirq ha xalq xalq qo'lda hech qanaqa ekskavator boshqa narsa yo'q qo'lda opoqim rahmat aytib berardida endi bizi obunachilar har yerdan qaydadir bobo deydi shu dadamni dadalarini bizshu opoqi deymiz shu opoqilarimiz kovlagan endi odamlar mana to'qson birinchi yilda to'qson bir yoshida o'tib ketdi alloh rahmat qilsin shu mожет mana shu yerda kovlagandi shu opoimda hga kelib turib Bitti, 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 <todakî> bu yerda bitta bu yerda minglab odamni mehnati yotibdida bu yerda' to'g'ri qo'lda kovlangan endi bu yaxshilikka bo'lsin bu yerda ne ne odamlar cho'kib ham ketdi endi mana shu yerdagi odamlar ami ehtiyot bo'lsin hammasi shu yerda mehnat qilganlarni hammasi endi o'tib ham ketdida endi hammasini olloh rahmat qilsin o'shaning uchun shu farg'ona kanalni bo'yiga kelib suvga qarab tinchlanaman qandaydir to'xtayman ooqlarimizni eslaymiz hurmatli obunachilar kuzatishda davom etinglar biz zuhraxonilarni xonadoniga ketyapmiz kecha kechasi bevaqt kelgani uchun biz endi bugun ketyapmiz hammalaringizga rahmat kuzatishda davom etinglar ko'rsatishga harakat qilamiz endi mdek operatorimizni aytib qo'ying tanishtirib qo'ying ob yo'q men tanishtirmayman operatorimizni videoga olib qo'yamani hurmatli obunachilar mana ukamiz doim men bilan yordamda maqsudbek maqsudbek uz kanalini admini mana operatorimiz ukamiz boburjon bobur blogus assalomu alaykum ismoiljon uz kanali obunachilari mana bugun ismoil akam bir anvarjon ofunov tv kanali orqali berilgan bir loyiha bo'yicha mana final desak ham bo'laveradi albatta bu yangi blogerlik boshlagan inson uchun har bir qadam final hisoblanadi shuning uchun mana bugungi operatsiyalari o'tkazildi mana holati yaxshi deb esh telefonlashturdik mana endi hozir keldi deganiga mana ko'rish e, uchun ketyapmiz xudo xohlasa e, smoiljon uz kanaliga ham ishlariga rivoj tilaymiz hamisha xursandchilik yaxshi kunlarda oh. va e, shundak e, birdamlikda yurish hammamizga nasib qilsin biz e, ham blogerman bobur blogs kanali adminiman e, bundan tashqari bu akalarimizga operatorlik vazifasini o'taymiz bundan e, bundan minnatdormiz o'zimiz ham xursandchilik yaxshi kunlarda hamisha aka ishlaringizga omad zafarlar tilab qolamiz bundanda keyingi loyihalaringiz bundanda ziyoda bundanda ulug' har bir qadamingiz chiroyli o'tishiga rivoj tilab qolamiz rahmat boburjon sizdan ham alloh rozi bo'lsin qachon uka desam bo'ldi deysiz rahmat xizmatinglardamiz kanallarga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar har uh, bir ko'rilgan uh, videolar uchun o'zinglarni uh, fikringlarni komentariyada qoldiringlar sizlarni kommentariyalar biz uchun muhim sog' bo'linglar salomat endi zuhraxonlagidak davom ettiramiz davom ettiramiz xudo xohlasa assalomu alaykumxshibor Hh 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 Hh

barcha bemorlarni qatori ilohim zfaonga ham shifo bergani chin bo'lsin endi bundan banga to'ylar bo'lsin yaxshiliq kunlar bo'lsin hamisha sog'lik salomatlik bo'lsin ilohim aqizlarigiz baxtini bersin opaayganingizhamma qilar baxtini bersin to'ylarda xizmat qilaylikyugurib yugurib ilohim undi sh kunlarga yetkazsin ilohim xudo hammani birinchi og'onadan o'tdingiz xudo xohlasa katta dovondan o'tdi z ilohim oirishi bo'lsin endi jindi sabr qilib turasiz xudo xohlasa endi vaqt davolaydi bundan haligi qachon operatsiya bo'lar ekan deb turgandi yaqinda qarang xudoga shukur aaendi o'zinglar bilasizlar qanchalik qiynalgan lekin haligi bunday olib qarasangiz ortda qoldida xudoga shukur ortda qoldi ha ortda qolib nimadan chiqqandan keyin sal yaxshi bo'lib bir hafta bo'lib qolgandind uyda bolalarim bor <laughs> edi degan nima keldidau ungacha mana shuoy nima zuhraxon voy operatsiyadan chiqibosin voy qanaqa qilar voy o'zi zuhraxon nima qi edi слабый bo'lib qolgan edi olverdi deb rosa qo'rqdim <laughs> o'zim ham boshida xudoga shukur <laughs> mana ekan kanzuhron kuchli siz ozinligzga qaramay alidaa ilohim kuchli bo'lsin shuncha narsalar <laughs> yengib o'tdi yngib o'tsi xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi ilohim yaxshi bol tez kunlard yoqqa yurib qolsangiz mana bu biz kelganimizda choy quyib tosaz xudo xohlasa xudo xohlasa o'tir yugurib yugurib ko'p narsani eslaysizda yoshligingizda endi menda ham beshta qizni ichida katta bo'lganmanda haligi videolarni ko'rib <laughs> nima degendi haligi yoshligimizda opamlar singillarim top tosh o'ynashardi keyin yerga chizib toshni qo'yib teparmi bir narsa o'ynashardi o'ynashardianaqalarni eslab misol en shu qizlar ham o'ynaganda endi to'g'risi endi xudo xohlasa o'qishlarga kirib shaharlarda ochkиlari taqib eshilib yurasizotimi bundaham bir hikmat bo'lsa kerak opa bejiz emasda shunaqa ekan bejiz emasda bo'lsa kerak shukur qilaveraylik chiqai xudo bir yga boshla olloh suygan bandasiga dard beradi deydi shunaqa ekan hali bir nima nimaham borku hadislarda kelgan bir masjidlarda eshitarga bir er xotin uzoq yil yashashsa bir kun xotini ham eri ham hammasi o'ziga ibodatda ekan er ishdan kelsa men siz bilan ajrashaman debdi xotini eri desa nimaga ajrashasan desa ei o'zim bilaman debdi ana shu kuni keyin yiqilib oyog'imni qo'limni sinib qolibdi erini endi ajrashmayman nimaga degan ekan <mimitation> mana siz sizni taniganimdan <imitation> beri biror marta og'rimadi demak sizni olloh esidan chiqarib yuborgan odam yaxshi odam emas deb yurarkanman mana shunday nima bo'lsa yaxshilikka bo'lsin olloh dard beribdi shifosi bilan beribdi bergani rost bo'lsinmana shunga kechroq bo'lsa ham bir borib kelaylik nimani o'nlarda olib kirib ketishdi o'sha chorshanba kuni o'nu yigirmada opam unga qo'l qo'yib bering deb chiqdi o'qidinizmi dedi yo'q o'qimadim desam men hammasini bir qatir o'qib o'qib ey nimaga unaqa ekan desam ha hammada shunaqa bo'ladi o'zi qo'l qo'yib bering qo'l qo'yib berdim nimaga plazmaga pul to'langlar dedi o'n yigirma bo'ldi bo'ldi man endi kirib ketdim narkozi berildi qizimiz tayyor bo'ldi man shu bilan qaytib chiqmayman deb shashilib kirib ketdi o'n u yigirma bo'libdi dedi endi yigirma bo'libdi bir bo'ldi ikki bo'ldi uch bo'ldi vo operatsiyadan chiqdi deganima bo'lmaydi o'n ikki yarim bo'lgan ekan uni orasi o'n ikki yarim bo'lgundi eni halii zamila po'latovnachiqi yugurib bordim oldiga borsam voy nima gap e bo'ldi hamma yoyni qildik aralandin joylarni aralab tashladik protezga tayyor qilib qo'ydim vo y protezga tayyor bo'lish shuncha qiyin shuncha ikki soatdan oshiq vaqt bo'libdi dedim sichib olib endi qo'akan dedim operatsiyadan chiqqancha endi o'zim nima bo'lsam bo'ldimda imoijon unga chiqib ertasiga narkozda aytadiki endi baribir haligi nimani zuhraxonga topshirib qo'yganman endi hamma yo zuhraxon bilan iadan chiqmadizmi ona dedi na eyin yo'q bir hilda boshimda o'tirdiniza deddi deam mundoq qilib ko'zimni ochib bundoq qarasam boshimda o'tirgan ekansiz haaboshimda ekani deim dim deydi zuhraxon ertasiga palatagachiq yana yani bir yana bitta uyg'anib ketdim undaq qarasam boshimni silab o'tirgan ekans ekan de yana bir bemalol yotaverdim uch marta tashina bo'ldim siz umuman u nima operatsionныydan chiqmadigizmi d yo'q bir xilda boshinni silab o'tirdim dedimu o'zim boshimdan muz kirib oyog'imdan chiqib ketdi o'zim g'alati bo'lib qoldimki shu onani yuragi shunchalar ekanki shu mani o'tirganim shu boshda o'tirganimni his qilganday bo'lib shu man qandaydir kuch beryapman bolamga dedimda de. chiqib hmm. olib shunday eshikka chiqib ey ollohim o'zingga shukur dedim siz vujudingiz bilan polniy ming foiz ana shu yerda bo'lgansizda hayoli endi haligi besh olti soat o'tgan vaqt endi sizga besh olti yildek bo'lgandir k ellik oltmish yildek bo'lgandir mana xudo sabr berdi rahmat mana rahmat'dik xursand bo'ldik mana endi haligi operatsiyadan ketishdan oldin bir aylantirib kelamiz dediu endi yaxshi bo'lsa bir kun xudo xohlasa chaqirasiz kelib bir xudo xohlasa shirinlikni yaxshi ko'radimi yo'q shirinlikni o'zi yaxshi ko'rmaydi bo'lmasa shashlik yeymiz xudo xohlasa xudo xohlasa bir mana kunlar ham isiq qoladi bizga nima xizmat opa rahmat olloh sizlarni yo'liqtirganiga avvalo allohga shukur qilaman sizlar ham sog' bo'linglar shunaqa ezgu ishlardan charchamanglar ilohim aytganingz kelsin shu zuhraxonga shifo duo qilganlarga shu zuhraxonga yordam berganlarga hamisha ta'zimdamiz endi bu idan hamma ish ham to'y ham bemor ham o'lim ham hammasi ko'pchilikni ishida xudoga shukur qo'ldan kelganlar ozmi ko'pmi yordam berdi rahmat hammasiga yordam berardim imkonim bo'lganda deganlar duo qildi mana hozirgacha siz masalan ishonmashingiz ham mumkin mana mana shu bolalar meni kanalimni ham ko'rib turadi biz bir birimizni tekshirib turamiz hozirsha boshqa video qo'ysangiz ham zuhraxon nima bo'ldi deb hech bo'lmasa bir kishi yozadida opa to'g'risi rahmat o'shaning uchun xudo xohlasa keyin kelganlarda videoga videoga ham videogaomasvideogom nima qilamiz endi mn zuhraxoni kelganini obunachilarimizga ko'rsatib qo'yishimiz kerak to'g'risi rahmat hammalariga chunki ko'nglini yaqin olib hammasini bola chaqasi bor shundan oshinib hmm. so'rayapti rahmat hammasiga bitta bola telefon qildi qo'qonlik ekan shu deydi zuhraxonni ko'rgan kunim deydi nimagadir kechasi ikki bo'libdi ham uyqum kelmadi sizni gapingizni aytdi o'sha bola voy endi shundoq qilsa nimaga shunaqa bo'ladi degan uni ham bollar aytdiki dadasi uxlamaysizmi ha yo'q uxlayman dedimu uyqum kelmadi nen u bola ko'proq telefon qilib turdi o'zimga mandan ko'p so'rashyapti qo'rg'onda siz onasi bilan gaplashyapsiz ekan bizga ham ma'lumot bering qu'rg'on haqida mana shunaqa deb so'rashyapti dedi bilmayman qo'qonlik bola ekan bog'doddan ekan ha bog'doddan ekan xursand ali xursandali mana kecha ham telefon qilgan xursand bo'ldim ham u bola u bola xudo xohlasa mana shu videoni ko'radi xursand men so'radimda siz nima ish qilasiz men aka men g'it bekarchiman debdi lekin keyin bilsam keyin o'zi tushuntirib berdi youtube kanali yo' ekanku telegramda mana kasallarga yordam berib sardor rahim sardorrahm videolarini nimalarga telegram instagramlarga qo'yib yuradgan ekan ana shu bola aytdiki oyog'ini kestirmaymiz qanaqa bo'lsa ham deb ashu bo keyin yana bir bir necha obunachilarimiz yozdi <laughs> shuni kesmaslikni iloji yo'qmi <laughs> endi iloji yo'q <laughs> deyapti onalari uni biladi hammasini to'g'risi deb o'g'il bola bo'lganda to'g'risi o'zimi olib ham yotardikda misol endi biz baribir tortindik <laughs> shu o'shaning uchun hammalariga rahmat rahmat mana siz sabr <laughs> qilib qaradingiz sizga ham rahmat siz o'zingizni bolangiz bo'lsa ham bolasini tashlab ketayotganlar ham nechtada to'g'risi bersin deyman o'zimga ham o'sha haligi biz birgayotganimizda nima jizzaxlik bola aytard desam man yo'ldan bunday o'tyotibderdi bunday yo'ld aiga bag'iga qarayman eyi man moshinaga qarab o'tishim kerak agar manga biror korxon bo'lib qolsa mani onamga qaraydigan odam yo'q deyman siz ham o'sha holatda siz o'zingizni ehtiyot qilib zuhra uchun siz narsa man ham narsa yemay qo'yganmanda birinchi yomon chushkunlika tushganmizda ana shunaqa deb ketsa b r keyin o'ylardimki voy haqiqatdan ham to'g'ri man birinchi kuchli bo'lishim kerak ekan yaxshi yaxshiligni qilishim uchun o'zim sog' bo'lishim kerak ekan deb keyin o'ylasam haqiqatdan shu kichkina bolani gapi to'g'ri ya haligi bir kattani gapini qil bir kichik gapini qil degan gap ham bejiz emas kaniga qaramasdan yoki bun zuhraxonni mahinhani kim olib yuradi hozir endi hozir endi bugun keldik men ham charchab qoldim bu ham charchab qoldi a bir birimizdan uzoqlashib qoldikda ei hozir bir pasda yig'ladi desam siz bo'lmaganingizda man bua o'lib ketardim man ham bo'lmagan taqdirimda dedim olloh bergan umrda yasharding avalo dedim desam baribir siz yonimda bo'lsangiz deydi manga siz qarasangiz baribir boshqacha edi onani onani borligi endi opalari borku de man beparvo bo'lib kelganimdan keyin boshqa nanonamni ornini hech kim bosolmaydi meni mana shu inam sakson uch yoshida o'tdi mana o'n sakkizinchi yil o'tgan mana shu onam endi onamlar o'nta qiz beshta o'g'il o'n beshta farzand lekin bulam judayam haligi nima deydi o'zini ushardia hozir jua kech qolib ketsam ham yig'laveradida ko'nana bo'lib qoldi chunki chunki onasi yo'qda ana shuning uchun boringlarga shukur onalarni onani katta kichigi bo'lmaydi yosh qarisi bo'lmaydi nima ed ona bergan mehrni i̇şte, o'n opa singil hambeolmaydi onani boriga shukurashu chunki siz har qanday holatda e, siz orinmasdan qaraysizda to'g'risi hmm. orinmaysiz misol <laughs> <coughs> opa singlillar ham qarashi mumkin yo telefonga chalg'ib qoladi yoki icha charchab uxlab qoladi siz kerak bo'lsa uxlaganingiz yo'qda to'g'rimisoib oama turgan hmm. yo'qmi ha turmadieman yana bunday qarayman nafasa o'tiogan bo'lan yoor qildiramiz <no>. yodog'rshadi <laughs> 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 yo oyog'imni ichiga ko'taring deydi boshim oqalinddi shunaqa qilib o'zimni qiynalganim ham bilingani yo'q e mayli dedim qiynalsam ham gurxon yaxshi bo'lib qolsa lekin nima deydi odamni yuz ko'rinishida baribir bilinadida ichida ichida g'ami bor odam bilan g'ami yo'q odam baribir bilinadi masalan hozir ham nima deydi ko'ngliniz rosa to'q bo'lmasa ham lekin oldingidan ancha hmm. e, ko'nglingiz taskin topdidaman qanaqa tushgan holatda mardona yol bilan kirganimizda yig'lab yuborgangiz men aytyapmanku ko'nglim sal bo'shashingga zo'r oshlab bo'lganman shunda to'g'risi hali zuhraxonni ko'rmaganmiz o'shaning uchun mana hozir ancha o'zgarish yaxshi yani, endi siz o'ziz hamam qarang chunki hmm. farzandlaringizga siz kerak bularni boshqarishingiz kerak kecha buyerga puylarni yilib tashlashibdi endi kelib olib kirsak ha hammasi urash bo'ldi to'xtab turin man so'rashaman olib qochib man so'rashaman e shunisiga ham biz kecha ela kerakligingizni his qilib yashash yaxshi ekan kelayotganlarizni olib xursandchilik bilan kirgizishmoqchi ham bo'ldik to'g'risi planda bo'ldi chunki har bir bloger bitta o'zini proyektini tugatayganda yo kamdan sunda yo to'y qilib boshqa qilib nima qiladida endi biz kecha kech keldiklar xudo xohlasa hurmatli obunachilar bu xudo xohlasa to'ylarda kelib qilamiz u ishlarni xudo <laughs> xohaendi <laughs> bu zuhraxonni baribir jinni og'rig'i bor endi o'ziga kelgancha biz bu yerda xursandchilik qilib tursak ko'ngliga yoqadi yoqmaydi o'shaning uchun to'g'ri qabul qilasizlar zuhraxon biz obunachilarga biror narsa deb qo'ying endi biz bu sizni nima qilib turavermaylik yaxshi bo'lib kelganingiz yaxshi mana yaxshi bo'lib keldim deyin mana yaxshi yaxshibo'lib keldi assalomu alaykum barcha obunachilar man uyimga yetib kelib oldim alhamduillah xudoga shukur sizlarni borlaringga shukur hammalaringga rahmat mani qo'llab duo qilib turganlaringga alloh o'zi rozi bo'lsin sizlardan borlaringga shukur hammalaringni xudo ishlaringni o'gnasin yo'llaringni ochiq qilsin yuzlaringni yorug' qilsin rahmat hammalaringga sizlar ham sog'ayib yugurib yurib yana kelganmiz kelganmizchoylarni damlab yuring kasal bo'lmanglar endi biz qaytamiz xudo xohlasa ta choy ichinglar endi choylarda ichamiz ichamizchoy nima deyiz choy ichish qochmaydi bir yo'li oshdiymi xudo xohlasa bo'ldi zubroxon yaxshi bo'lsa ham birinchi osh ilganda sizlarni chaqiraman xudo xohla xudo xohlasa aloqada bo'lib turamiz hovirab turamiz rahmat okeni duo qiling endi opam duo qilsin opam duolari ayai bo'ldi duo qilingman qo'sha tushib turaman sizga boshqa man qanmaydi hayajondaman baribir xursandchilik hayajondan kelganimizda duo qildi ketishda bizda ulug' umrlarini uzun qilgin allohim dardi bollarga shifo qarzi borlarga najot bergin allohim farzand yo'qlarga alloh farzand bersin o'g'ilmidi qizmidi umri bilan rizqi bilan fayzi barakasi bilan bersin tolii baland bo'lsin allohim hammaga shifo bergin shu qatori <laughs> bizni mana shu singlimiz zuhrag'onga ham chiroyli shifo berin o'zi xohlagan baxtlarni nasib qilsin alloh allohimlo aaambara sog' bo'linglar xursabadiy bo'lsin lsi si hamiloim sog' endi sekin sekin turib turib chiqib chiqibtraybo'ti yaxshi qolinglar hurmatli obunachilar mana zuhraxonni ko'rib chiqdik bu yerda yana xursandchilik ishlari ham bor bular banisadan bolnitsadan chor <laughs> yaxshi odamlar <laughs> o'zidan yuragidan chiqarib ancha yaxshi ishlar <laughs> qilib bir <laughs> kelganimizda ko'rganingizda mana bu yerda romlar yo'q edi akalarni qo'yib mana uib xudoni yo'lida qilgan to'g'rimih bolaham niyatiga yetsin ilohim nima niyatda qilgan bo'lsa niyat maqsadiga yetsin xudoni yo'lida shunday qarang bolnitsadan keyintiib bu hazil akamni ishmas alloh rozi bo'lsin shu akamizdan ham tanijoni sog' bo'lsin ilohim rahmat manah aynagga solishib qolibdi xolos xudo xohlasa zo'r <laughs> ish bo'libdi endi qishlarda ham shamol ham kirmaydi xu yonga qoplab ham o'tirmaysiz voy keyi buni qoqib berdi bu o'tirmaysiojon Yani, ah, bu tomonga nima qurildi opar keling ko'rsatin a bunii oshxona bu yerga oshxona qurishibdi hurmatli obunachilar qaranglar olloh rozi bo'lsin akalarimizda orqasig bu tarafga ko'ramiz man o'zimham bosaka mana bu tomonga oshxona qilibdi bu yoqqa баня qilishyaptia kanalizatsiya qilishadi kanalizatsiyalar qilar kan mana o'ylashlaring mumkinda pullari bor yo'q buni xudoni yo'lida yurakdan chiqarib bir yaxshi inson an shu ehson qilib o'zi shunchalik yurakdan chiqarib qilib beribdi duo qilib qo'yinglar shu akamizni ham qayerliligini ham bilmayman lekin ham aytmadi o' ana ismini ham aytmadi bu haqiqiy ehsonda mana shu haligi nima deydi ayting rahmat rahmat juda xursand bo'ldim oshxona ham kattagina bo'libdida opa man o'zim niyat qilardim oshxona ertaga qizlarni hammasini chiqarib yuborsam baribir o'zim qolar ekanman shu mana shu do'konimni ochib o'tiraman xudo xohlasa x nasib <noise> qilsa eashua yaxshi niyat qilardim alloh bilmayman shu ichimdagi niyatlarimni shu yaxshi odamlar orqalimanga yordam qilyapti allohlo xohlasa millionni xohlasam milliardni berib qo'yadi xohlagan tomonidan siz bilmaysiz mana shu millionn emas bitta ana shu falon pul ketadi hayolingizda ham yo'q edi hayolimda ham yo'q edi mana xudo buyrsa bir necha kunda qisqa muddatda bo'lpbdi rahmat niyatizga yetin men sizga aytganmanki yaxshiinsnl xudo ohaa undan keyin ham ko'paysin yaxshii yaxshilar bor uchun yer ko'tarib tur sog' bo'lishsin sizlar ham sog' bo'linglar obunachilarimizga bir narsa deb qo'yingend xayrlashamizendi rahmat hammalariga tan jonlari sog' bo'lsin shu zuhraxonni shunchalik qo'llab quvvatlab turdilaring hammalaringga ta'zimdaman rahmat nima niyatda bizni shu duo qilib zuhraxon ehson qilgan bo'lsalaring allohim niyatlaring etinglar alloh panohida bo'linglar shu bizga bir bersalaring olloh shu mingni bersin sizlarga tan jonlaring sog' bo'lsin hamisha ishlaring bexatar bo'lsin ilohimraha hammasi yaxshi bo'ladi hurmatli obunachilar endi men birinchi proyektim di qancha hissa qo'shaldim bilmayman harakat qildim qo'llab e, quvvatlab turganlaringiz uchun ham rahmat hammalaringizga mana yani, zuhraxon keldi hamma yo'q xursandchilik endi xudo xohlasa to'ylarda kelib xizmat qilamiz hammalaringga rahmat sog' bo'linglar mana shu opamizni qizlari sog'ayib kelsa biz xursandmiz mana shu ismoil bu obunachilar qatori biz ham obunachimiz mana shu akamga biz yordam beribyuzdik xolos proyekt mana shu akamiki biz kelib ketib yordam berib yuzdik olos dalda bo'lib goh bularga goh bularga dalda beramiz duo qilib tursanglar bo'ldi obunachi yaxshilik sari xizmatun oxirgisi mana admini siz boring sizga mana shu proyekt deganda men anaqa bo'lib qolgandimda endi endi qo'limizdan kelgancha harakat qildik kami ko'siga rozi bo'lasizlar rahmat anvarjonga ham rahmat qo'qmasdan berib yubordi shunaqa ishdi. tavakkal endi xudo xohlasa ertaga borib anvarjonga mana tugatdik deb xudo xohlasa отчетуni berib qo'yamizh alloh rozi bo'lsin opa nima zar bo'lsa telefon qilib zaril bo'lmasa ham telefonlashib turaylik uzoqlashib ketmanglar xudo xolasi. xohlasa o'zim jigarlarimqsog' bo'lsin iloim kam bo'lmanglar tashlash bor <laughs> ekan yaina uzoqlashib ketmanglar <laughs> mana bir <laughs> eshitib qo'yapsiz zo uzoqlashmaydi sog' bo'linglar sog' bo'linglar rahmat